assalomu alaykum obunachilarimiz yana boshqatdan vodilimizda yomg'ir hozir bu yerda bir narsani e'tibor berib qarab qoldim xalqni ko'ziga nazariga tushgan bir yosh san'atkorimiz shahzodbek ukamiz youtube kanalimizda konsert joylangan shu bolar bilan hozir bo'lar bo'lmas savollar borasida bir suhbat qurib ko'raman oldiniga hozir mana o'tiribdi endi ovoz past kelishi mumkin chunki bu yerda hozir jarayonda montaj hech qanday montaj yo'q shunchaki Aka, xormang. hormang kulib qarab turgandingiz gapimni oxiriga gapira olmadim ud chekka kelganingizga qaraganda nima qilyapsiz Hali xizmatga kelgandan keyin aka nima desam bo'ladi doim xizmatga borsam ga boribsodishga harakat qilamanda ozgina hali Ha, kamhiligi ha, bu zo'r san'atkor bo'lmasam ha bu mana gitarani sozlab olish kerak deyapsizda bu hamma san'atkorlarga xos narsa o'zi aslida bunday olib qaraganda yo bu menga hozir qiziq bo'layotgan narsa siz bu san'at sohasiga qanaqa qilib kirib qoldingiz kim majbur qilgan bu yo shunchaki bu hobbimas ollohga shukur yomon yaxshimi faqat ozgina balandroq gapirasiz odamlargahl odamlarni ko'nglini olishga harakat qilyapmanda shu paytgacha mana dadamnila ayam xursand qildim mana konsertimda xudoga shukur umrlari uzoq bo'lsin sog' bo'lishsin to'g'risi o'tgan yili noyabr oyida ayamni tug'ilgan kunid noyabr oyida shu o'qishga kirganmiz o'qishga kirganimdan keyin san'at kollejiga o'qishga yo'q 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 boshqa umuman boshqa sohada o'qiyman bu san'at kirishiga aloqa o'sha tug'ilgan kun sabab bo'lgan ekana onaxon tug'ilgan kunlari ona tufayli niyat qilib qo'ygan edim hali qiynalib dars olib qo'shimcha dars olib yurgan yillarim ayamni o'zim gitara cholib qo'shiq aytib tabriklasam degan niyat bor edida keyin shu o'rganishni boshladim bitta qo'shiqni akkordini o'rganaman faqat aytaman bo'ldi bilan gitara tugadi o'qishimga qaytaman deyapti yani. degan hozir o'qish bo'lyaptimi ha tash ha demak orzular ro'yobga chiqyapti yo chiqyapti ekanmi ayamni tabrikladim yigirma yetkinchi noyabr kuni ikki ming yigirma birinchi yil shundan keyin qiziqishim shunaqangi kuchayib ketdi san'at kirish shu onaxonni tug'ilgan kuni bilan bog'liq ekan baribir har bir ishga san'atga kirganigizgami yo tabriklaganinizgami tabriklaganimga ham san'atga kirganimga ham asuslanamanda tabriklash har bir insonni onalarni tabriklamasak bo'lmaydi baibir to'g'ri gap biz notani bilmaymiz boshqani bilmaymiz bo'pti gitarani ushyabsiz oldin nima ish qilgansiz gitarani ushlab qo'shiq aytaman degan ikki ming o'n sakkizinchi yildan boshlab repitorda o'qiganman Men ruscha gapiraman. san'at bo'yicha yo'q nima bo'yicha matika fizika yo'nalishi bo'yicha matematika fizika tabiatni o'rgatadi va tabiat gitarani o'rgatib qo'ydik ishga kirishga harakat bo'lgan 3 yil davomida 2 yil kira olmaganman, 1 yil kira olmaganman. 2 yil shug'ullanib turib birinchi yil kirolmasdan ikkinchi yil yana qattiq o'qidim iko'rdik boshqa ko'rdik o'zimizni vodil o'quv markazida ha ustozlar boasiz ustozlarimga ham rahmat aytaman odil aka ibrohim aka ustozlarim ibrohimjon ibrohimjonni hamma tanisi ibrohimzoda degan boladi a yo'q yo'q u emasmi matematika fizika o'qituvchilari yo matematika fizika boshqa hamma san'atga kirib ketib qoldi ha uzr ming bor uzr hurmatli obunachilar ular ham ustoz bizga yana bir savol irohimjon shodirov hammalarini ustoz deb bilaman salimjon salim ha bo'ldi tushundim salimjon ustoz deb bilaman bilamanim yana bitta savol gitaraga bu soatni ahamiyati bormi qo'lingizda soat ko'rib qoldik yo'q endi qarang aka soatni ko'rsatib qo'ying shu borada imkon bo'lsa misol uchun qalay aytishadi chiroyli kiyinishgibirma 'olibdagarchilik emasmi umuman qibrdan yiroqda bo'lgan odamman kibr insonni buzadi buzadi joningiz sog' bo'lsin umriz uzoq bo'lsin suhbatni yakunlashga majburman chunki man ko'p borada bunaqa suhbatlarni qilib oraman endi ozgina hirgoya qilib bersangiz musofir haqida bir qo'shig'ingiz bormi yoki yo'q hozirgi sevgi haqida bir kuplet Ne işte ha? Musafir için. Musafir için. Zor bulaydı zamanlarda. Bir kuplet fakat. Zor bulaydı zamanlarda. da. Sevda kıldım bir anlar Ey çırakçı tamallar Bir mekriban anam vardı. Oylamadım ben. kelib savdolarda bo'yin to'ldi tillolardan maisha tuyalolardan bir mehribon otam bor deb o'ylamadim ko'ksi tog'day bo'lib yurgan taqdiriga ko'nib yurgan ey shu vodil tomonlarda oychiborim minib yurgan do'stim bor deb o'ylamadimejoningiz sog' bo'lsin umriniz uzoq bo'lsinso' salomat bo'ling biz endi qaytamiz e'tibor uchun rahmatlarni aytdi yana bir narsani aytib o'taman ushbu syomkalar elmurod dadajonov to'yidan lavhalar bo'ldi shu yerda syomka bo'ldi jonlaringiz sog' bo'lsin yana ko'rishamiz